6 yıl oldun. Oilamni tashlab, 3 ta farzandimni tashlab ketganman. Xo'jayinim bilan aloqamiz yaxshi bo'lmagan. Farzandlarimni tarbiyasiga yaxshi tarbiya berishga ko'zim yetmaganligi sababli tashlab ketganman. Yetishmovchilik ko'proq sabab bo'lgan. 6 yil ichida farzandlarimni yoniga ko'p bordim. Meni ko'rishni xohlashmasdi. Baribir bola bilan birga yashagim, qizlarimni ko'rgim keladi. Lekin hayot ekan. Bolalar meni kechirishini xohlayman. Assalomu alaykum. Qalbingizga iliqlik ulashuvchi Umid teleloyihasi yana sizlar bilan birga. Teleloyihamiz nafaqat qalbingizga iliqlik ulashadi, balki insonlarga nisbatan kechirimli bo'lishni va kechirim so'rashni eslatadi. Kimgadir nisbatan vijdon azobida qiynalayotgan bo'lsangiz, kechirim so'ra olmayotgan bo'lsangiz, albatta bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz imkon qadar qalbingizga iliqlik ulashishga harakat qilamiz. Azizlar, keling bizga navbatdagi murojaat qilgan insonni eshitib ko'ramiz. Sizlarga murojaat qilib kelishim sababi televizorda sizlarni kanallarni ko'rib, sizlarga murojaat qilgani keldim. 6 yil oldin oilamni tashlab ketganman. Tashlab ketishimning sababi xo'jayinim bilan aloqamiz yaxshi bo'lmagan. Farzandlarimni tarbiyasiga yaxshi tarbiya berishga ko'zim yetmaganligi sababli tashlab ketganman. Lekin hozir shu farzandlarimni tashlab ketganligim uchun o'zimni o'zim kechira olmayman. Asosiy sabab nima bo'lgan farzandlaringizni qoldirib, oilangizdan voz kechishingizga? Asosiy sabab farzandlarimni qana qilib voyaga yetkazish, ularni qana qilib boqish, yetishmovchilik ko'proq sabab bo'lgan. Nahotki faqatgina yetishmovchilikni deb farzandlaringizni qoldirib ketishga ko'zingiz qiydi. Bu paytda yoshligimga borganmanmi? Hujayram bilan aloqamiz yaxshi bo'lmagan ko'proq. Shu ham sababchi bo'lgan. Demak, muammo turmush o'rtog'ingiz bilan. Turmush o'rtog'imdan yetishmovchilik sabab bo'lgan. Hech farzandlaringizni oldiga borib ko'rdingizmi? Uzr so'rashga harakat qildingizmi 6 yil ichida? 6 yil ichida farzandlarimni yoniga ko'p bordim. Maktablarga bordim, kollejlarga bordim. Meni ko'rishni xohlashmasdi. Oxirgi marta qachon oldilariga bordingiz? Oxirgi marta 10 kun bo'ldi borganimga. Men bolalarimni ko'rishni xohlayman, lekin ular meni umuman ko'rishni xohlashmasdi. Men baribir onaman-ku. Ularni ko'rgim keladi, ushlab birga yashagim keladi. Hayot ko'p narsaga majbur qildi. Qizlarimni ko'rgim keladi. Men ham yaxshi oilalarga o'xshab yashagim keladi. Lekin hayot ekan. Bolalar meni kechirishni xohlayman. Lekin bilmadim, bolalar meni kechira oladimi yo'qmi? Bilmadim. Demak, bizga murojaat qilganingizning sababi farzandlaringiz bilan ko'rishib, ular bilan yashash maqsadida, shundaymi? Sizlarga murojaat qilganim sababi oilamni boshqatdan tiklash. Farzandlarim bilan birga yashash, ularni tarbiyasi bilan shug'ullanish, kech bo'lsa ham shu farzandlarim bilan birga yashash. Hayotda har xil vaziyat bo'ladi. Aks hol bo'lganda, ular sizni biz murojaat qilganda ham kechirishmasa-chi, shu narsaga ham siz tayyormisiz? Sizlarga murojaat qilganimning sababi shu farzandlarimni men bilan birga yashashga, ular meni kechirishiga sizlardan iltimos qilaman. Biz imkon qadar harakat qilamiz, bizga turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz haqida to'liq ma'lumot berasiz. Siz o'zingizda o'tayotgan kechinmalar, pushaymonligingiz haqida farzandingizga biz bilan borganingizda yo'q aytishingiz kerak. Shu narsaga siz tayyormisiz? Endi bu narsani men so'z bilan aytib bera olmayman. So'z bilan gapira olmayman. Men ham onaman-ku. Farzandlarim meni kechirsa bo'ldi. Siz tushuntirib berganingizga qaraganda ular juda ham qiynalgan. Aynan siz ketgan payt ular yo'qchilikda bo'lgan. Siz har qanaqa vaziyatga o'zingizni tayyorlab turishingiz kerak. Farzandlarim meni kechirsa bo'ldi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, bu ayolda 3 nafar qiz farzandlari bor. 6 yil davomida oiladagi katta farzand singillariga onalik qilgan va butun oila tashvishlari bo'yniga tushgan. 1 yil oldin xonadonga boshqa ayol onalik qilib kelgan va qo'shnilarni bergan ma'lumotlariga ko'ra, u ayol qizlarga juda ham mehribon inson.
Hozir farzandlar uyda yo'qligidan unumli foydalangan holda biz ota-onalari bilan suhbatlashib ko'rishga harakat qilamiz. Mana bizga aytilgan manzil bo'yicha biz yetib keldik. Kuzatuv natijalarimizga qaraganda qizlarimiz hozirgina maktablari tomon yo'l olishdi. Hozir biz xonadonga kirib boramiz. Tayyormisiz? Yaxshi niyat qiling, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, ishimiz omadli bo'ladi. Demak, biz boshladik. Ketdik. Qaysi xonadon? Ishoning, o'zim ham juda ham kuchli hayajondaman. Nafaqat bular, menda ham qanaqadir ma'noda qo'rquv juda ham kuchli. Xo'p, demak taqillatamiz. Har qanaqa vaziyatda ham kechirim so'rayotgansiz, og'ir bosib bo'lishga harakat qiling. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Uzr. Bezovta qildik, kutilmagan vaziyatda kirib keldik. Qo'rqmang. Biz Yoshlar telekanalidan Umid teleloyihasidan tashrif buyurganmiz. Hayron qolayotgandirsiz albatta. Mumkinmi ichkariga kirsak bo'ladimi? Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Keling. Uzr kutilmagan holatda kirib keldik. Uyda yana kimdir bormi? Xo'jayinim bolalarimiz dasturlar. Chaqiring. Qandaysizlar? Ha, nima gap? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, xudoga shukr. Kelinglar, kanaldan tashrif buyurganmiz. Uzr so'raymiz. Vaziyatni menimcha tushunib turibsiz. Yoshlar kanalidan keldik. Bizning teleloyihamiz Umid teleloyihasi. Farzandlaringizning onasi. Menimcha siz taniysiz, opa bilmadim siz ko'rganmisiz yo'qmi? Bular ayolingiz menimcha. Farzandlaringiz maktabga ketganini ko'rdik. Shuncha xonadoningizga to'satdan mana ijodiy jamoamiz bilan kirib keldik. Sizning fikringizni bilish uchun to'g'rirog'i tushuntirganda, sizning fikringizni bilmoqchimiz. Farzandlaringizning onasi, ya'ni bular farzandlaringizdan uzr so'rab hech qanaqa da'vosiz shunchaki bolalarini kechirishini xohlaydilar. Bunga sizning fikringiz albatta. Sizning fikringiz bizga juda ham muhim va ularga ham juda ham muhim. O'shaning uchun oldin sizlar bilan gaplashishimizni o'zlari iltimos qildilar. To'g'ridan-to'g'ri farzandlaringizga murojaat qilishimizdan oldin. Endi nima deymiz, oilalari va bir tuqona mehr balkim tushar, ko'rishsin, gaplashsin. Men qarshiligim yo'q. Tushunarli, endi tuqqan onalari endi albatta ko'rish, men qarshi emasman, bemalol kelib ko'rishish huquqiga ega. Demak, bizga asosiy rozilik sizlarniki edi. Siz haqingizda qo'ni-qo'shnilaringiz ham juda ham ijobiy fikrlar bildirishdi. Ko'nglimiz to'q bo'lib oldingizga kirib kelgan edik. Xonadoningizni ichida farzandlaringizni kelishini kutib tursak-da, bemalol shu yerda ular bilan muloqot qilsak rozimisizlar? Albatta, rahmat. Rahmat. Opa, vaziyatimizni ko'rib turibsiz. Endi farzandlaringizning kelishini kutamiz. Kutamiz. Bularni yordamida ular bilan ko'rishasiz va biz kutgan natijaga Xudo xohlasa erishamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Salom. Biz Yoshlar telekanali Umid teleloyihasidan tashrif buyurganmiz xonadoningizga. Voy, tinchlikmi? Nima qanaqa ko'rsatuv? Kiring, gap
gaplashamiz. Hozir. O'zingizning uyingizda mehmonday hayajondan qotib qoldingiz. Qalaysizlar? Maktabdan kelasizlarmi? Biz Umid teleloyihasidan tashrif buyurganmiz. Sizni kimdir ko'nglingizni og'ritib, dilingizni og'ritib qo'ygan ekan. Sizdan uzr so'rashga o'sha inson bilan birga kelganmiz. O'ylab ko'ringchi, kim sizni xafa qilgan? O'rtog'im bo'lishi mumkin, yaqinda ozgina oramizda biron anaqa bo'lib qoluvdi, arasmoshida. O'rtog'ingizdan shunaqa narsani kutganmidingiz? Ha, kutganman. Chunki yaqin o'rtog'im edi. Aynan televideniya bilan kelishini kutganmidingiz? Yo'q, endi kutmagandim. Lekin hozir shunaqa deb o'ylayapman. Yaxshi, demak tayyor bo'lsangiz, o'sha inson tomon yo'l olamiz. Xo'p. Kelgan mehmonimiz shu yerdalar. Keling. Bolam. Mana sizdan kechirim so'ramoqchi bo'lgan inson. Parminaxon, kechirim so'rashi o'zi bir mahorat. Kechirim so'rashni o'zi oson emas. Shu narsaga siz kechirishingizga biz umid qilib keldik. Bular ham, ya'ni onajoningiz bizga shu sababli murojaat qilib keldilar. Oldingizga ko'p marotaba borib dilar harakat qilibdilar, lekin hech qanaqa o'zgarish bo'lmagani uchun to'g'ridan-to'g'ri bizga murojaat qildilar. Bittagina umid sizni kechirishingizga ular umidvorlar. Yo'q, kerak emas. Kechiringlar, bolalarim. Kechiringlar. Yo'q, men kechiringlar. Kechiringlar, o'zingizni kechiringlar, bolalarim. Nima qilasiz bu yerda? Chiqib keting, chiqib keting. Kechirmayman. Qani, Parvinaxon, Parvinaxon, eshitishga harakat qiling, kameralardan qo'rqayotgan bo'lishingiz mumkin. Xohlasangiz o'chirib qo'yamiz. O'zingizni bosing. Biz otangiz bilan, onangiz bilan maslahatlashdik. Siz kelguningizcha gaplashdik. To'g'ri, vaziyatingiz og'ir bo'lgan bo'lishi kerak. Hammasini eshitdik, qiynalgansiz. Lekin ona xato qiladi. Hamma inson xato qiladi. Yo, nimaga endi kelyapsiz? Nimaga men bularni o'ylamadingiz? Nimaga kichkinaligida o'ylamadingiz? Nimaga boqmadingiz? Endi keldingiz, chiqib keting. Ayib menda, bolam, kechiringlar, bolam. Onaylar mas, menga kerak emas ko'rsatuvlaring. Kerak emas menga. Bo'ldi, chiqib keting. Opa. Siz hozir vaziyatni yumshatishga harakat qilamiz. Imkon qadar iltimos. Ko'nglingizga qattiq olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizning ham yordamingiz kerak, iltimos. O'zingiz iloji boricha. Opa, yig'lamang. Har qanaqa vaziyatga tayyor bo'lib kelganmiz. Buni bilardingiz. O'zingizni ham oldin ham xuddi shunaqa narsa bilan qaytargan. Biz gaplashishga imkon qadar harakat qilamiz. Siz ozgina sabr qilib kuting, o'tirsinlar. Menimcha keyin davom ettiramiz. Siz o'tiring, biz o'zimiz gaplashamiz, xo'p? Onalari bilan hozir suhbatlashamiz, opalarini chaqiramiz. Ular imkon qadar bizga vaziyatni yumshatib berishga harakat qiladilar. O'zingiz iloji boricha gaplashib vaziyatni qanaqadir ma'noda yumshatib, menimcha siz o'shaganiga qaraganda, sizga gapirayotganiga qaraganda, sizning atrofingizda faqat sizni quloq solishadi. Agar iloj bo'lsa, siz ham. Agar yo'q deydigan bo'lsangiz, faqat sizni o'zingiz fikringizni hurmat qilishadi. Hozir bizga iltimos, psixolog gaplashib ko'ring. Shunaqa qiling, psixolog o'rnida biz sizning yordamingiz bizga juda ham kerak. Juda ham qo'rquvdamiz, boshqacha vaziyat kutgandik. Aksi bo'lib chiqdi. Iltimos sizdan bizga yordamingiz kerak. To'g'ri, opa, qo'rqayapsiz. Vaziyatingizni tushunaman albatta. Lekin shunaqa bo'lishga tayyor bo'lib kelgandik, to'g'rimi? O'zingizni bosishga harakat qiling. Sizdagi hozir qo'rquv qisman bizga tanish. Yig'lamang. Har qanaqa vaziyatda ham voz kechmaymiz. Imkon qadar harakat qilamiz. Sizni kechirishlariga farzandingiz, ularni o'rniga birozgina o'zingizni qo'yib ko'ring. Farzandlaringizni qaytib bag'ringizga bosishga sizga imkon qadar yordam beramiz. Bo'ldi, o'zingizni bosing, yig'lamang. Yaxshi bo'ladi hammasi. Rahmat, opa. Bizni tushunganingiz uchun, gaplashib berganingiz uchun rahmat. Iloji boricha ko'ngilga yo'l topishga harakat qildim. Rahmat. Buyog'iga yo'lda qoldisi. Rahmat tushunganingiz uchun yana bir bor. Ichkaridan o'tdim. Xo'p, mana bizga yaqindan yordam bergan
Parilla xonim opalari va Adanariga minnatdorchilik bildiramiz. Hozir o'zlar bilan gaplashamiz endi. Ketdik. Mumkinmi? O'zingiz kelib qoldingizmi? Tushunaman, vaziyatingiz og'ir. Har bitta insonning hayotida har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Har qanaqa holat boshiga tushishi mumkin. Bu narsadan imkon qadar o'zingizni yengib o'tishga harakat qiling. Hali juda ham yoshsiz. Sizning kelajagingizda qanaqa chiroyli umidlar, qanaqa chiroyli kelajak kutib turganini bilasizmi? Mana otangizni, onangizni niyatlari ham juda ham katta. Siz hali yoshsiz, kelajak sari intiling. O'zingizni naqa siqib yig'lasangiz, hech narsa yaxshilik tomon o'zgarmaydi. O'zingiz uchun o'zingiz kurashishingiz kerak. Kechirimli bo'ling va insonlardan kechirim so'rash hech qachon sizdan chiqarmaydi. Xo'p, demak tayyorsiz-a? Tayyor. Kechiramiz-a? Kechiraman. Singillarimizni olib chiqamizmi? Xo'p. Ketdik. Siz singillaringizni olib chiqing. Onamiz bilan ko'rishtiramiz. Diyor Adilband, kelinglar. Opa. Ahvolingiz tushunib turibmiz. Imkon qadar qo'limizdan kelguncha harakat qildik. Boring, ko'rishing. Bor. Boring. Kechiringlar. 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 Menimcha ularga faqat siz e'tibor bergansiz shekilli, to'g'rimi? Kechiring. Men kechiraman. Men sizni kechiraman. Kechir. Kechirdim. Lekin sizlar hech qachon birga bo'la olmaymiz. Yashamaymiz siz bilan, oyijon. Bola. Onaymanku, axir qizim. Onaymanku. Yo'q. Men sizni kechirdim. Onamligingiz uchun kechirdim. Lekin opam bilan birga yashayman. Opam qizim bolam. Onaymanku. Kechirdim. Lekin opam biz qaraganda. Onaymanku, onaymanku, onaymanku qizim. Kechirganingizni o'zi uchun rahmat. Faqat birgina savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Onangizni kechirdingiz, onajoningizni kechirdingiz. Ular siz bilan, singillari bilan vaqt-vaqti bilan ko'rishib tura oladilar, shundaymi? Albatta. Men kechirdim oyijonimni. Men yoshlar qilib hozir kechirmayman dedim boshida. Mayli, singillarim, men bilan ko'rishib turamiz, lekin birga yashay olmaymiz. Rahmat, senim sizga ham rahmat, shunchalik onalik qilibsiz. Yo'lingizni bilintirmasdan rahmat. Rahmat. Siz xursand bo'ling, opa. Siz kutgan natijadan ham ustunroq farzandlaringiz sizni kechirdi. Ularni xohlagan payt ko'rib turishingiz mumkin. Demak, onalari shunchalik yaxshi mehr bergan ekanki, uchala farzandingiz ham sizni kechirishdi. Siz bilan ko'rishishga rozi. Lekin yashash uchun o'z onalarini tanlashdi. Men umuman kutmagandim. Oyim kelib bu ko'rsatuvga sizlarga murojaat qibdilar, kechirsin deb. Oyim ancha oldin ham kelgandilar. Qizim, meni kechir. Men xato qildim.
کچر آلسان کچر دب آنچه منگه آنقا کچرم سوراب کچرم سورا گندلما کچرم آمگندم چونکه من اوشا پاید اوزم گه وادا برگندم ایچ قچم اویم کچرم ایماندم چونکه سینلارم کچکینه کچکینه لیگده تشب کتدلا شون چون کچرم آگندم لیکن خوزه اپا جانم اتدلا کچرین بربر خیاد تخمان ارسه بولاده من اپام مخورماده ادام مخورماده مایلی کچردم لیکن اوشا بای اتگنم ده بربرم برگه یشامیم اویم بلا لیکن کچرم چونکه هر بر انسان آناسنه، آتاسنه نمه گناه قلشدن قطعی نظر کچرش گره دبولیم رحمت کتا گنسلگیم من ایشودن گرکیگن ایلدن خیران بولدم لیکن اینو دا بولده دیسم هم ادش میمن چونکه اولا بیراردم و بر تو قانسان کورش گری والا یفلش گری رحمت شنقه کورساتو تاپه بادم لان یوریگی یول تفاد کنی کنسده کم بومیده سلیم منم لیکن خورسام من بالارم من تن نگنده آیس بلن یرش کنگی دنم خورسام من کچکم اونسه بالاسه نه عرز داشه یورش گریم است بایلیم شو کورساتو گی کلشم دن مقصد وزم بالارم وزم کورش دیداری تویش ولند کورشیده. لیکن وزم خالم داشت بالان کورش لار دیداری تویش خالم نکی مگری گیم. شو شد که کلدم. اولش خادم لرگی رحمت دیم. شو بالارم کورست کنیگه. شو لار دیدار نکورست کنیگه. شو لار من بلند چرشتر کنیگه. خرسم من. عزیزلر سیزنی هم قلبینگیز گه کم در آزار برگیم بولسه یا که سیز هم بلی بلمه کم در دلن آرت قویم بولسه انگیز تیلیگرام دهگی منزلرگی مراجعت قلش انگیز ممکن خیر کورش کنچه سلامت بولیم